Dadası! Dadası! Durin! Saat 10 bo'ldi, men ishga kech qolyapman. Hop, hop, voy. Nima kulgili? Nima kulgili bo'lyapti? Ha, ertalabdan janjallaringdan sani. Boringi. O'zim seni tanladim, telba bo'ldim, angladim. Ko'zda yoshsiz yig'ladim, yig'ladim, yig'ladim. O'zim seni tanladim, telba bo'ldim, angladim. Ko'zda yoshsiz yig'ladim, yig'ladim, yig'ladim. Janjalingdan aylanay, hanjaringdan aylanay. Bog'chadagi qizchadek nozlaringdan aylanay. Janjalingdan aylanay, hanjaringdan aylanay. Bog'chadagi qizchadek nozlaringdan aylanay. Qora qosh ko'zingdan bol qo'shilgan so'zingdan mehr to'la ko'zingdan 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 qora qosh ko'zingdan asal qo'shilgan so'zingdan mehr to'la ko'zingdan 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 janjalingdan aylanay Hanjaringdan aylanay, bog'chadagi qizchadek nozlaringdan aylanay. Janjalingdan aylanay, hanjaringdan aylanay, bog'chadagi qizchadek nozlaringdan aylanay. Allohimdan amonat senga g'amxo'r bo'lmasam dinimizda jinoyat o'zing menga inoyat Allohimdan amonat senga g'amxo'r bo'lmasam dinimizda jinoyat janjalingdan aylanay hanjaringdan aylanay Bog'chadagi qizchadek nozlaringdan aylanay janjalingdan aylanay hanjaringdan aylanay bog'chadagi qizchadek nozlaringdan aylanay Sizga, gul. Menga ya? Ha, sizga. Ha. Demak, siz birorta ayolni restoranga taklif qilgansiz. Kelmaganidan keyin meni chaqirishga majbur bo'lgansiz. Shunaqami, a? A bo'lmasa shu paytgacha meni biror marta restoranga taklif qilganmisiz, a? Onasi, onasi. Janjalingdan aylanay. Ol. Rahmat. O'tir. Qanday yaxshi.